Xatıra uyğansa, gözəldir. Eşitirish taqdimoti bilan studiyada jurnalist Sayyora Husanova. Vaqt. Uning hukmidan ne-ne taqdirlar o'tadi. Ularning biri o'rnak, birining hayoti esa saboq. Bugungi hikoyamiz qahramoni odamiylik, kasbga fidoilik, mehr-oqibatda barchaga o'rnak bo'la olgan, o'zidan yaxshi degan nom qoldira olgan inson edi. Kutilmagan yangilik. Ha. Siz Baltiq bo'ylariga bordingiz. Undan tashqari hamma respublikalarda bo'ldingiz. Yoshlarga ham yo'l berishimiz kerak. Ha, aytmoqchi, mana 3 kundan keyin Tojikistonga guruhga jo'naydi. O'zingiz bosh bo'lasiz. Rahma. Men boramanmi, yo'qmi? Hali o'ylab ko'ramiz. Men sizga yosh bola emasman. Men Alimardon To'rayevman. Alimardon To'rayev. O'tgan asrning 70-yillarida katta yu kichikni birday teleekranlarga termiltirgan mazkur asar bugun ham namoyish etilsa, san'atsevar xalqimiz birday sevib tomosha qiladi. Unda rol ijro etgan aktyorlarning aksariyati yillar o'tib, teatr va kino san'atining yetuk ijodkorlariga aylangan. Ular orasida bosh qahramon Alimardon To'rayevni maromiga yetkazib ijro etgan ustoz san'atkor O'zbekiston xalq artisti Lutfulla Sa'dullayevning o'rni alohida. Onang nimada suyor? Ikkida bir kelmaganingga onang qayerga joy topolmayapti o'zini. O'lib qolishi mumkin, bolam. Uyga yur. Dada. Qo'ylagingizni kiyib oling, dada. O'zimni yo'limni topganimda meni yo'limga to'g'onoq bo'lmang, iltimos, dada. Odamni sharmanda qildingiz. Yurishingizni qarang. Qo'yni padariga la'nat. Yo'lini padariga la'nat. Otangdan uyalyapsanmi? Ko'chada otangdan uyalyapsanmi? Otangni sharmanda bo'lganda uyalyapsanmi? Men ahmoq. Men tentak. Faqat bitta seni deb. Rohat va farog'atda yashagin deb. Kechani kecha, kunduzni kunduz demay ishladim. Oylab, yillab dam olmadim. Salomat deb ketguncha uchastka qurdim. Mashina oldim faqat sen uchun. Onangni gapiga kirib paypon to'ldirishdan ovora bo'ldim. Oxiri, otangdan uyalyapsanmi? Dada. Bu yo'lingdan qayt, bolam. Bu yo'lingdan qayt. Agar yaxshilikcha qaytsang, qaytding. Bo'lmasa mendan bezovtaring yalanda yo'q. Xoru zor bo'lasan. Bu yo'lingdan qayt. Bo'ldi qiling, deyapman. Sadaqa so'rab yuradigan bo'lasam. Bo'ldi, dada. Bolalikdan san'atga moyilligi namoyon bo'lgan Lutfulla Sa'dullayev 1940-yilning 18-dekabr kuni Toshkent shahrida oilada 10 farzandning biri bo'lib dunyoga kelgan. Aktyorlik mahorati hali o'quvchilik yillaridanoq sezilgan qahramonimiz maktabni tamomlagach avvalgi teatr va rassomlik san'ati institutining aktyorlik bo'limiga o'qishga kiradi. Ustoz san'atkor hayotlik chog'ida bergan intervyulardan birida bolalik chog'larini eslab, jumladan shunday degan edi.
Başkanına Çevzor'da kaldı, işe kaldı. Yaşayacağımızı, o işte dünyadaki yaşayacağımızı. Otamı tokaları alamdan ötkendekin, Novoy Kuşas'daki Talon Sarlas Vazirliği'nin arkası da küçük yaşayacağımızı o şehirge. Ama o yer kub milletli mahalle bugün, Arıyağda mahallesi. Şunda Yahudilerim, Ruslarım, Tacilerim, Uygurlarım, Kırım Tatarlarım, Kazan Tatarlarım, O'zbeklarim bir ahillikda yashaganmiz, bir oila bo'lib yashaganmiz. O'tta sen u millatsan, sen bu millatsan bo'lmagan. Ota-onam 10 ta farzand ko'rishgan, ikkitasi yoshligida o'tib ketgan. Endi maktabga borganimda 12 sentyabr kuni Sog'liqni saqlash vazirligini oldi. Shanba kuni kechqurun bo'ron, shamol bo'lganda simli uzilib tushgan. Bolalar simlarni yakshanba kuni o'ynab yurganda, men ham o'ynaganman-da, yerga qovlangan to'soqlar bo'lardi. Shuni borib ushlaganimda meni ag'dargan. To'g'rida Qoryog'da mahallasini hozir Kamolat joylashgan binoni o'rni tepali bo'lardi deb, yo'tta choyxona bo'lardi. Bu yerda rus qorovul tubaretkada o'tirgan edi. Shu kelinlik etishlishi bo'yicha birinchi galda o'sha amaki kelib, simmi tubaretkani yog'ochi bilan oyog'i bilan tortib olgan va naryodan chollab tushib, Novoy ko'chasini bu yoq tomoni, Patagorddan mana bu yoq tomoni endi buldozer traktorlar qilib yerni qovlab, o'sha yengi asfalt qilmoqchi bo'lib turgan paytda mana ko'mishga. Birinchi so'rashgani ko'zim ochilganda ismin nima deganda bir qariya u tepamda turibdi boshla ancha ismin nima deganda men bo'pir deganman. Bo'pir deganim 3-4 yasharlar paytimda jas semirib ketgan ekanman deb bo'pillab yuradi deb otam rahmatli bo'pil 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 deb bo'pir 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 maktab bitkazganimcha bo'pir bo'lgan. Hech qisi yo'q, hammasini bilib olasan vaqti kelib. Bosh omon bo'lsa, do'p topiladi. Ko'rgili bu o'g'lim. Biroz dam ol. Bu yerga kelguncha ancha charchagan bo'lsang kerak. Sen bilan suhbatlashishga hali yetarlicha vaqtimiz bo'ladi. 1965-yil institutni tamomlagan Lutfulla Sadullayev hali talabalik yillaridanoq 1963-yildan kinoda ijod qila boshlagan bo'lsa, yana shu yildan Respublika satira teatrida faoliyat yuritib, qator spektakllardagi bosh qahramonlarni talqin etib, ustozlar e'tiboriga tushadi. Keyinchalik esa Respublika yosh tomoshabinlar teatridagi faoliyati ham alohida ahamiyatga ega bo'ldi. Shu o'rinda sahnada birga yelkama-yelka ijod qilgan aktyor Haytali Nizomiddinov xotiralarini tinglasak. Ziyoli aktyorlar deymiz-ku, mana shulardan masalan, Razzoq Hamroyevlar, Olim akalar, Qudrat Xo'jayevlar, mana tashqi ko'rinishidan, o'zini tushidan, mana Yoqub akalar, Turg'un Azizovlar, ziyoli aktyorlar safiga kirishadi-da. Lutfulla aka mana xuddi shunaqa aktyorlardan edi. Bu inson bilan juda ko'p yillar, 50 yilga yaqin hamjihatlikda bitta teatrda ishladik. Undan keyin satira teatriga o'tdik, o'tda ishladik, birga spektakllar qo'ydik. Lekin baribir birinchi ijod yosh tomoshabinlar teatrida bo'ldi. Umrini oxirigacha Lutfulla aka faqat mana shu teatr haqida qayg'urdi, boshqa shu teatr binosi haqida qayg'urib o'tib ketdi. Lutfulla Sardayev deganda tomoshabinam barcha eshitgan atrofdagi insonlar ko'z oldiga O'tkir Hoshimovning mashhur asari Qalmardon To'rayev keladi. Bahor qaytmaydi degan. Xullas, tomatida. Darova? Ha, qish payti edi. Qor kechasi bilan gupillab urib chiqqan. Ertalab turib derazadan qarasam, Rahmatilla akam o'sha yoqos paltolarga o'ralib olib, u yoqdan bu yoqqa borib kelyaptilar. Keyin bilsam, kechasi bilan ko'chada yurib chiqqan ekanlar. Ayniqsa 2000-yilga kelib turib, rahbariyat almashdi, rejissyorlar ko'p almashdi. Ana o'shanda Lutfullaga yuragini adoy tamom qildi deb o'ylaymanda. Teatr uchun qayg'uri, hammamiz ham qayg'urdi, albatta. Lekin ular endi bu yerda bizdan ko'ra 10-15 yil ko'proq ishlagan, mana bu yuragi tamom bo'ldi-da. Menimcha yuragida tamom bo'lishiga shu o'zi qo'ymoqchi bo'lgan, o'zi o'ynamoqchi bo'lgan asarlari qo'ya olmadi, o'sha narsani qila olmadi. O'sha qarshi chiqqanlar ko'p bo'ldi. Butkullay boshqa yo'l bilan ketadigan nimalar bo'ldi. Bu yoq aytgani bo'lmadi-da. O'shanga ham yuragi adoy tamom bo'lib Hindistonga borib operatsiya qildirib, mana qarang, shundan keyin ham shuncha yil yashadi. Endi baribir yuray o'sha paytda tamom bo'lgan ekan deb o'ylaymanda men. Lutfulla Sadullayev serqirra ijodkor. Sahnada yaratgan obrazlaridan Semurxda Bunyod, Donishmandning yoshligida Ibn Sino, Tobutdan tovushda Qori, Shumbolada Omon, Ming bir kechada Ibn Mal'un kabi o'nlab rollar bilan tomoshabinlar e'tiborini qozongan. Shuningdek, rejissyorlikda ham namunali ijod qilib teatr repertuarini mazmunli asarlar bilan boyishiga hissa qo'shgan. O'z ishiga,
hamkasblari va butun jamoasi taqdiriga befarq bo'lmagan Lutfulla Sa'dullayevni jonkuyar, g'amxo'r inson sifatida eslaydilar. Bu borada ustoz san'atkor, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Yodgora Ziyomuhammedova xotiralariga quloq tutamiz. Men tomoshabinlar teatriga kelganimda Lutfulla akam bilan Gulchehra opa juda iliq kutib olishgandi. Men ularga juda ham havas qilar. Chunki hamma ustozlar yaxshi kutib olishgan, shu teatr shunaqa bag'ri keng teatr. Yana bir tomondan Lutfulla akam bitta odatlari bor edi, agar sizda mahorat kuchli bo'lsa, siz o'sha bergan vazifani spektaklda xuddi o'zlariga o'xshab jon kuydirib hali ijro eta olsangiz, ana o'shani o'zlari shogirdim deb qo'yardilar. Bilasiz, zabardast odamlar ichida ishlaganmiz, mana ustozlarimiz Muhabbat opa, Yo'ldoshova, Optikam Tolipov, xalq artistlari Manzura Hamidova, shular qatorida Xayrli akam, Lutfulla akam turganda ular oldidan o'tib ketish ham biz uchun qo'rqinchli bo'lardi. Ustozlarimiz oldidan o'tsak, nojo'ya harakat qo'ymaylik deb ularni o'tkazib yuborib, keyin yo bironta bir gapimiz bo'lsa, poylab turib gapirardik. Men Lutfulla akaning eng yaxshi tomonlari o'shanda meni chaqirganlarda men seni singlim dedim. Chunki sanda shunaqa narsa bor ekanki, haligi juda ham sahnani yaxshi ko'rasan, mahorating ham yomon emas. Endi kelganmiz-da, dedi. Voy, qo'rqib ketdim de, menga bu gap juda ham baxtku. Mani singlim dedilar. Voy rahmat dedim de, o'shanda Lutfulla akam men hazillashmayapman dedilar. Rostdan men seni singlim dedim. Voy rahmat dedim. Shu bilan Gulchehra opam ular anaqa chiroyli oila edi ular. Keyin men ham ularga oilalariga havas qilib o'sha teatrda biz ham Rahmali Shuhrat akam bilan o'sha yerda oila qurdik. Shunchalik qasding bormidi? Assalomu alaykum. Qo'ling tort. Voy bo. Hali ham o'sha aranmi? Ke qo'y. Qasha o'ylanasan? Nima? Ishing bormidi? To'yinda bir xizmat qilmoqchi edim-da. Rahmat. Sen oldin katta pul beradiganlarniki borib turchi. Nima? Xo'jayinlarga chaqmoqchimiding? Qo'rqma. Men xoinlikni yomon ko'raman. Lekin hali qanotin chiqmasdan turib balan uchishga urinma. Sho'ng'ib ketmagin tag'in. Xohlagan odamingga borvay. Qo'rqadigan joyim yo'q. Allaqachon estradaga ishga o'tib olgan. Taziyalarni o'qiganda Lutfulla aka haqida ular chinorga qildi degan Madaniyat vazirligini taziyasini o'qib oldim de. Shunda turib o'ylab ketdim. Rostdan Lutfulla aka buyuk chinor. Bir odatlarini hech esimdan chiqara olmayman. Rahmatli Shuhrat aka o'tib ketdilar. Endi uchta farzandim bilan bolalarni o'qishlari bilan ovora bo'lib yursam, bir kuni o'tirdilar deb yaxga singil deb qo'yardilar. Aytsam, bolalaring qachon bitiradi dedilar. Aytdim, voy Fatima Zuhrami? Desam, ha, bu yil dedim. Desam, nechinchidan u kechasi dedilar, bitiruv kechasi dedilar. Keyin man shunaqa ekan desam, ha dedilar. Nimaga desam, yo o'zim mani ham nevaram bitiradi deb qo'ydilar. Qaysi maktabni dedilar, 115 dedimman. Dedim-da, shu bilan habdin so'radilar, qo'ydilar dedim. Ertasiga bir payt ertalabdi bu voqea. Keyin ertasiga kechki payt qizlarim ko'zda yosh bilan yugurib keldi-da. Desam, Lutfulla aka maktabimizga keldilar. Adam yo'llarini bildirmasdan o'sha yerda hali maktabda oxirgi qo'ng'iroq bo'ladi. Shu yerda turib ustozlarimga qaratib, bu qizlarni bilasmi, qanaqa qizlar? Mani jiyanlarim bular, onasi mani singlim bo'ladi. Men bilan tog'asiman. Men bilan tabriklagani keldim bitirish kechasi bilan deb. O'sha yerda shunaqa so'z aytib, chiroyli ma'ruzalar qilib ketibdilar de. Endi ana ikkita qizi boshi osmonga yetgandi. Kutilmagan voqea de men uchun. Bunaqa kutilmagan voqealarni ko'p qilib qo'yardilar. Hayotlarida bitta oxirgi mana bir voqeani aytishi mumkin. Bir kun 8 mart arafasida qo'ng'iroq qildilar. Bitta narsa aytaysanga dedilar. Nima desam,
Mashinani ichimda armonim bor dedilar. Nima armon? Eting dedim. Sen mashinatriliga yangi bino qurdirsam, teatrilik devordimi dedilar. Keyin teatrimizni beting dedim hazirlashsam. Teatrimizga dedilar, yangi bino qurdirsam men harakatdaman dedilar. Qurdirsam de, o'sha sahnasiga chiqsam de. Bu hamma ustozlarimiz orzusi bo'lgan, lekin bular oxirida juda ham xoladilar de shu narsani. Shu yosh tomoshabinlar o'tirsa dedilar zalda dedilar. Men shunda ularga qarab salom bolajonlarim desam, keyin mayli, bu dunyoga ketsam roziman dedilar. Shuni ko'rishim kerak de, men yangi teatrda sahnaga o'zim chiqishim kerak. Bolajonlar o'tirishini chiroyli ali binolarda o'tirishni bir marta ko'rsam bo'ldi dedilar. Voy, niyatingizga yetasiz, tulaka xudo xolasa dedim. Lutfulla Sa'dullayev 50 yildan ziyod ijodiy faoliyatida 200 ga yaqin spektaklda, 500 ga yaqin badiiy va video filmlarda, shuningdek, Otalar so'zi aqlning ko'zi novellalardagi ishtiroki bilan ko'plab sonli muxlislar mehriga sazovor bo'ldi. Astoydil mehr bergani san'at olamida nainki ijodiy, balki shaxsiy hayotdagi baxtini ham topdi. Assalomu alaykum Lutfulla aka. Siz meni tanimaysiz. Men Toshkentdagi 82-chi o'rta maktabning 8-chi sinfida o'qiyman. O'qishlarim yaxshi, a'lo desa ham bo'ladi. Men ham sizga o'xshab, o'z rollarimni mahorat bilan ijro etuvchi aktyor bo'lishni orzu qilaman. O'quvchilar saroyidagi drama to'garagiga qatnashaman. U yerda turli rollarni ijro etib kelyapman. Yaqinda siz ijod qilayotgan teatr sahnasida yangi tayyorlangan spektaklimizni namoyish qilamiz. Imkon topsangiz, keling, men ijro etayotgan rolimni ko'rib, maslahatlaringizni ayamasangiz. Men ham o'z obrazim muxlislarga yoqishini juda-juda istayman. Sizning muxlisingiz Gulchehra Zufarova. Bu maktubni hozirda elimiz ardoqlagan ustoz san'atkor, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Gulchehra Sa'dullayeva maktabning 8-chi sinfida o'qib yurgan kezlari ijodiga muxlis bo'lgan yosh aktyor Lutfulla Sa'dullayevga yozgan edi. Taqdirni qarangki, yillar o'tib, ular ham bir sahnada, ham bir ekranda va eng muhimi, bir oila bo'lib bahamjihat yashash baxtiga muyassar bo'lishdi. So'zimiz avvalida Lutfulla Sa'dullayevni serqirra ijodkor dedik va u kishidagi yana bir iste'dod qirrasi yozuvchilikda ko'rindi. Bu haqda aktyor hayotlik chog'ida jumladan shunday degan edi. Ishsiz tura olmayman. Sal inakin turganimdan keyin kitob yozishni boshladim. Hali o'qigan kitobim Qismatim. Avvalambosha Gulchehra haqida siz bilgan-bilmagan Gulchehra deb yozdim. Keyin qarasam o'zimni ham dardim kirib ketyapti. San'atni qattiq o'rnani dedim va kitob tamom bo'lgandan keyin Gulchehra bilan uchrashib, birinchi o'ynagan rolimiz Qismat, Qadirdiryayevning romani asosida ishlangan uch qismdan iborat Fadillar orqali postanovkasidagi Qismat televizion spektakli esimga tushdi. Ushbu kitob Qismat nomi bilan o'quvchilar hukmiga havola etilgan. O'z umri, bor kuchi va iste'dodini san'atga bag'ishlab yashagan yetuk aktyor, O'zbekiston xalq artisti Lutfulla Sa'dullayev haqida ko'p va xo'p so'zlashimiz mumkin. Biz hali uning shoh roli bo'lmish Alimardon To'rayev haqida yetarlicha to'xtalmadik. Bahor qaytmaydi videofilmi yaratilishida hamkorlik qilgan ijodkorlarning bu haqdagi xotiralari kelgusi ishtirishimizdan o'rin oladi. Bu xotira uyg'onsa go'zaldir eshitirish edi. E'tiboringiz uchun tashakkur. Xotira uyg'onsa go'zaldir.